da atir sepib kelinglar. Bu sunnat, xushbo'y bo'lib g'usl qilinglar. Hatto bizi ustozimiz aytadilarki, ayollaringizga aytinglar, jumaga ketayotganda mana bu oyog'ingizdagi paypoqlaringizga ham atir sepib qo'ysin. Chunki sizni oyog'ingiz tegi bittasi sajda qiladi. Undan yomon hid kelmaslik kerak. Yomon hid, masalan, jumaga keladigan bo'lsanglar, piyozlar yeb kelmanglar. Og'zingizdan ham shirin xushbo'y narsalar kelib turish kerak. Noringa qo'shib piyozni kelib, bo'tdan butun farishtalar qochib ketadi. Yomon yomon hidni yomon ko'radi. Hani quritilgan baliqlar yeb kelmanglar jumaga. Jumaga pokiza bo'lib og'izlarini chayib, misvoqlarni qilib, atirlarni sepib kelish kerakki, musulmon odam yonidagi kishiga ham, farishtalarga ham hidi bilan ham azor bermaslik kerak. Ba'zi bir odamlar bir yilda ikki marta bir g'usl qiladimi, yo'qmi, u keyin jumaga kelsa bo'lmaydi sizlar.